Umr insan uchun berilgan eng oliy ne'matdir. Uni qadrlagan uzoqqa boradi. Qadrlamagan esa aksincha. Inson umri o'zi uchun, yaqinlari uchun ham azizdir. Ammo oramizda shunday odamlar borki, ular ushbu tengsiz inoyatni umuman qadrlashmaydi. Xavfsizlik so'zi bu o'z-o'zini sog'lig'ini kafolatlash va unga rioya etish demakdir. Turfa olam ushbu videorolik orqali sizga xavfsizlik so'zini eshitmagan odamlarni ko'rsatishga qaror qildi. Bu insonlar agar shunday nominatsiya bo'lsa, eng ahmoq odamlar o'limi nominatsiyasida g'olib bo'lishlari aniq. Tomosha qilishda davom eting. Thank you.